Xo'p, barchaga assalomu alaykum do'stlar. Damas 3 olaman deb niyat qilib yurganlar uchun maxsus video ko'rsatib o'tamiz. Ikki xil pozitsiyasi bor ekan. Bir 2 motorli, bir yarim motorlik. Xo'p, prostoy ham eng fulli ham bor ekan o'rtoqlar. Ikkala motorligini ham. Undan tashqari Damas van. Xo'p, men narxlari bilan ham tanishlaringiz mumkin. Ko'rinishi mana. Salonida, ya'ni ko'rinishlarda ham farq bor. Xo'p, bu oddiysi 1-2 motorlik diska o'rtoqlar 14 balonda turibdi. Oldilari plasmas, tumankalari ham plasmas bo'lar ekan, ya'ni yo'q, qo'yilmagan. Xo'p, bunisida oldilari nikel, oblisovkalari, tumankalari ham bor. Diskasi saka diska, ya'ni alyuminiy quyma. Bu ham 14lik. Mana salon holatini ham ko'rinishi. O'rindiqlari material. Farqi yo'q bunisida. Bunimiz komfortroq o'rtoqlar. Mana. Ya'ni kapitanskiy zidina deylarmidi. Xo'p, prostoyimizda o'rtaga ham 3 kishi o'tirsa, bunimizda 2 kishi o'tiradi. Orqada 3 kishi, oldiga shofyor, bitta passajir, mexanika korobka, konditsioner hamma yog'i bor. Konditsioner filtrlari. Mana orqa tomonda ham o'rtoqlar, bu yoqda ligirovkalari hamma yog'i bor. Xo'p, kolonkalar mana bu yoqda joylashtirilgan. Mana. Oldi elektronlik stiklopodъемник, orqasida o'rtoqlar mana bunaqa qo'lda, ya'ni misrovka. Orqa tomonlarini ko'rinishi. Orqa oynalari spiral bo'ladi unisida. Narigi prostoy variantimizda spirali yo'q. Mana apshikpalarga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Bu full pozitsiyasida mana bu yoqlari chiroyli qilib qoplangan, elektronik. Bunimizda eshiklarimizda ham oddiy apshikpa bilan yopilgan. Mana bu yoqlari temir. Oldilari ham misrovka, qo'lda bo'ladi, ya'ni. Xo'p, konditsioneri bor, hamma yog'i bor. Lekin orqa oynasida spirali yo'q buni. Mana o'rindiqlari bir xil. Bunimizda ko'ringandek, xo'p, mana o'rtada ham joy bor, ya'ni 3 kishi 6, 8 kishiga ketadi o'rtoqlar. Nariga 7 kishilik o'rindiq fulida. O'rindiqlari qimirlamaydi. Fulida esa o'rtoqlar bemalol o'ynatsalaringiz bo'ladi. Hozir ko'rsatib o'tib ketaman. Mana bu joyga ham e'tibor berib qo'yasizlar, orqa mo'ylobiga. Xo'p, kuzov bilan bir xil sepilgan. Bunimizda esa do'stlar mana bunaqa qora bo'ladi. Qora plasmas. Yo'q. O'rindiqlar ham oldiga, orqaga o'rtoqlar bemalol harakatlanadi o'rtasi. Xo'p. Xo'p, ikkalasi ham mexanika korobka. Bu yerda 12 voltlik zaryadnik joylari bor. Kim niyat qilgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Kommentariyga yozib qoldirib qo'yasizlar. Bu Damasimiz yaxshimi yoki oldingi o'zimizda ko'p yillik Damas yaxshimi? Bunimizda men tepa patologiyada ham o'rtoqlar konditsioneri yo'q. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar. Konditsioner faqat oldida joylashtirilgan. Shu joyda ham katta farqi bor ekan. Ikkalasining orasida 5 million farq, lekin narigi pozitsiyamiz endi bitta odam kam bo'lar ekan, ya'ni nima desam bo'ladi. Qanaqadir masalan yo'lga chiqsangiz foyda kamroq bo'lar ekanda, masalan nima desam bo'ladi, 30 mingdan 7 ta odam olsangiz, bundan 30 mingdan nechta odam olasiz unda? 5-6 ta odam olinar ekan. Bo'ladi. Bunisi ham yurib tursa bo'ldi akalar. Hop. Prostoyimiz eslatib o'tib ketaman mana. Narxlari o'rtoqlar. Damas van. Bu
Şu gruzovoy yuk tashiydiganlari 134 million, 142 million. Xo'p, mana hozir ko'rsatganlarim 139 million prostoyi, 144 million. Full 1.5 motorligimiz 149 milliondan boshlanar ekan prostoyi. Full 154 million. Mana